Telefonni o'zi idealidan olib keldik. Aka, necha edi mashinangiz nomeri? 110. Keldim, aka. Xo'p, bo'ladi. Okey, kelib o'zimda monitor turibdi, yechingda, заводской mafhum taqib bermasangiz bo'lmaydi dedilar. Bo'ldi, aka, dedim. Videoga xafa bo'lmaysiz. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, aka? Charchamaysiz, xushmisiz? Yaxshimi, aka? Inshaalloh monitorlarni yechib olamiz, заводской mafhum taqamiz. Salon shinalari o'ziniki заводской turgan ekan, bularni oq qilib, включатель larni ham oq qilib, inshaalloh salon shinalarni ham bittada bitirib beramiz. Xudo xohlasa. Monitor yaxshi chiqarmayaptimi? Ya, вообще ovoz past. Zavod, aka, baribir. O'sha. Yaqinda oldimda o'zi. Qayerda ko'rdingiz? Instagramda ko'rdingizmi? Ha, Instagramda ko'rdim ani. Bitta akamnikini ani eski Ha, Lacetti. Shunaqa. Shunday ko'rdim, saz qildim lekin. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Keyin suv ichsak. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Necha galda oyna ko'taradimi? Yo'q. Yetmabsiz? Ya, bir xayolim keldi, esimdan chiqib qoldi. Bo'ldi, hozir ochiq bo'lsa olaman. Ha, bundoq qaradim, hozir yo'q ekan, o'ta mejikal bor edi. Ikki ham qo'ysa bo'lardi. Bo'ladi. Qo'yaveramizmi? Bo'ldi. Boya Удобный bo'lsa. Ya, aka, muammo yo'q, siz bitirib bersam xursand bo'laman. Ozgina cho'ziladi, baribir. Bo'ldi. Xo'p, bo'ladi, aka. Akamlar narsalarni yechib oldik. Xudo xohlasa, cho'tki qilib bitiraman. Soat 11dan 36 minut o'tdi. Akamlarni tablo, mafollarni olib kelib, hozir joyiga taqamiz. Aka, keldim. Rezultatini o'zingiz ko'rasizlar. Ruchkalari, pechkasi, smartfonni o'zi idealidan olib keldik. To'rtta включатель, таблировка larni, ramka, Diamond Aquaprint, oyna blok, лючок tablolar bilan установка qilamiz. Mejikar bor ekan, lekin oyna blok bilan лючок yo'q ekan. Buni ham hozir qo'yib yuboramiz. Soat 1dan 21 minut o'tdi. Akamlar ishlarini cho'tki qilib bitirib berdik. Tablo terildi, kalso qizil qilindi. Magnitofon заводской taqib yuborildi, o'zida monitor turgan edi. И pechkalarni ham полный salon shinasini oq qildik. И uxlaganda oynani o'zi avtomatik ko'taradigan qilib yubordik. Inshaalloh cho'tki bo'ldi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha tezlashtirib bitirib berishga harakat qilamiz. Okey, bo'ldim. Mana yoqdim. Ko'nglingizdek bo'ldim. Joningiz sog' bo'lsin.